Balki gaplarim noodatiy tuyular. Ammo quloq solishga majbursiz. Chunki hayotingiz xavf ostida. Mazkur suhbatimiz. Birinchi marta emas. Bugun qanaqa kun? Hisob kitoblari, hozirgina chegarani zabt etdingiz. Janob Smit va Smit xonim film ijodkorlaridir. Rejish bermaydi. Kimni yuborsangiz ham halok bo'ladi. Hamma narsamizni yo'qotamiz. Hammasini. Uyg'onganingda meni albatta top. G'alaba uchun. Menga nima bo'layotganini bilasanmi? Men ham shu vaziyatdaman. Sen noyob qobiliyatga egasan. Menga yordaming kerak. Qanaqasiga? Jangda g'alaba qozonamiz. Albatta uddalaymiz. Har kuni kelsang, mashq qilamiz. Tom Cruise. Nima qilsam ham, hammasi senga bog'liq. Emily Blunt. Nega meni xavotir olyapsan? Yasha. Halok bo'l. Va yashashda davom et. Yasha. Halok bo'l. Va yashashda davom et. Yasha. Halok bo'l. Va yashashda davom et. Men askar emasman. Albatta, sen qurolsan. Kelajak chegarasi.